Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar, sog'lom yuribsizlarmi, ishlar yaxshimi? Bugun biroz bir qisqaroq, qo'ldan kelgancha qisqaroq video joylab o'tamiz. Bizning induklarimiz bir hafta oldi, kurk olish to'xtab qoldi, to'g'risi. U shu bugun 6-kun bo'lsa, bozor kuni bostirganimiz. Oxirgi induklarni birinchi kun bostirdik, shu bozor kuni qo'rqaman, induklarni yotirib, отдельно olib 4 indukmi shunday bir bostirib berdik. Shundan buyona bir induk sotilib ketdi shu vaqti. Shu sotmasak bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Bir so'rab bir klient chiqqan bilan sotib berdik. Qolgan bir 4 indukni bostirib tashladim. Tuxumda induklarimiz doğib turibdi. 9, 10, 3, 4 ish qilib shunday har kun har xil ko'payib turibdi xullas to'g'risida. Ana ko'pchilik tuxumga girmagan ekan induklarni. Bilmayman. Hozir bu yerda 31 donamidi? Shundan induk bor. Buni bir 20 donasi menimcha tuxumdan, 18 mi 20 donasi mi? Hammasi tuxumdan girmadi hali. Yoshlari bor ichida. Bilmayman, kechikib turganlari bor. Keyingi olgan induklarim bor, ular doğmay qoldi. Doğib turgan induklarni olib kelib qo'shdim, bari doğmay qoldi ular. Baribir joyi o'zgarsa yotsiraydi, boshqa bo'ladi. Nima deydi, doğishni kesib tashlaydi. Shuning yerlari bor, uni boqib yurganlar yaxshi biladi. Qani endi keyingi olib kelgan induklarimiz bor, xullas orasida bir 3 mi 4 induk, eng oxirinda kelgan bir 3-4 indukimiz bor. Ular doğmay qoldi. Ulardan boshqa shu uyda o'zim boqib o'tirganlardan bir 18-20 donasi tuxumda. Shu qora induklarimiz ham men doğib yurmadi bu indukimiz. Lekin bir hafta oldi yotganini ko'rmadim. Balkim doğib yurgandi, men gurum bo'yi bularni qarab o'tiraverman. Sababi 10 tuxum, 12 tuxum olgan kunim bilmayman qaysi yotdi, qaysi doğdi, umuman ko'rishni iloji yo'q. Sababi bularni 24 soat men tekshirib o'tiraverman, qaysi doğdi, qaysi doğmadi. Lekin yaxshi tuxumda induklarimiz. Endi yotala, menimcha. Yana shu 3-4si birda yotib qolsa kerak deb o'ylab turibman. Sababi hozir yaxshi tuxum doğib turibdilar. Bir 2 induk 7 tuxum yanglandi endi. O shu ko'paygan vaqtda tuxum вообще yetishmay qoldi. Ko'p tuxum sotib olib berdik. Necha tuxum sotib oldim? 200 yaqin tuxum sotib olib bostirdim-da. 200 yaqin tuxum sotib olib bostirildi. 17 induk bostirib qo'ygan bo'lsam, shuni bir 8-9ini полный sotib olib bostirib qo'yibman tuxumlarni. Qolgani shu uyda induk tuxumlari. Baribir yetmadi u. Hamma indukimiz yetmadi. Tuxum kelmadi. O shu boshda induklarimiz 7-8 tuxum doğib yotib qoldi. O oyoq singan indukimiz bu. Sinib bitganda bu indukni oyoq. Ana induk вообще zo'r holatda. Oyoq sinib bitgan lekin. Bu yoqda shunday gaplar. Bu yoqda boshqa gap so'z yo'q. Nima yangilik ham yo'q. 4 tane xo'roz yuribdi ichida. Xo'rozlar ancha kamayib qoldi. 8-9 bo'lib ketibdilar. Sotib hozir 4 tane xo'roz qoldi. 3 oq, bir dona bu kul indugimiz yuribdi. Doğrusunu aytishim kerak, boshimdagi tuxumlar baribir yaxshi urug'lanmadi. Boshda bostirgan 3 induk bostiribman, 3 indukman, o 3 induk edi. Shu 3 indukning teyinda 50 tuxumdan yarısı ishlamay qoldi. Yarı tuxum ishlamay, yarısı ishlab, shu yarısı turibdi hozir. Bu tuxumlar endi haftalarga chiqib qoldi, xudo xohlasa, o'z vaqti keldi. Shu baribir undan keyingi tuxumlar ishlab turibdi endi. Hozir 18, 17, 19 bostirib turgan bo'lsam, bundan 2 ya 3 poteriya bo'lib turibdi. Qolgani ishlab turibdi tuxumlarni, zo'r ishlab turibdi, ishlagandan. Shu bir 2-3 poteriya bo'lib turibdi. Shu boshi sal yomonroq bo'ldi. Bu yotgan induklarimiz. Yuvan induklar. Bularni boshqatdan bostirdim. Buni teyinli tuxumlarni to'q tuxumi qo'ydim. Keyin xullas shu bular induklar boshqatdan bostirildi. Bu yotgan naftola keldi. Toza tuxum qo'yib o'tirib berdim. Poteriya ko'payib ketgandan keyin tuxumlarni boshqa induklarga qo'yib turib, sal bo'shaganlarni boshqatdan bostirib berdim. 3 indukimiz birinchi chiqishi kerak. O birinchi bostirib edim mana. Bam induk tuxumlar yotibdi boshda. Shu bilan tuxumlar yaxshi ishlamagan bilan o'sha tuxumlarni bir indukada qilib turib boshqatdan bostirib yerimiz bor edi. Shunday gaplar do'stlar, sog' omon bo'ling. Yotibdi induklarimiz, xudo xohlasa. Bor yandan yana bir 3-4 indukimiz bor. Uni ko'rsatmadik. Yana bir video joylaymiz, xudo xohlasa. Shunda hamma narsani ko'rsatib o'tamiz.